Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Yangi kelganlar uchun registratsiya bir kun ichida chiqadi. Gosuslug, ya'ni davlat xizmati onlayn tarzda taqdim etiladi. Deport tekshirish yoki prodleniya xizmati ham mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar Moskva bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfoldim. Yangilik emas, Fox News'dan Vladimir Zelenskiyni so'roviga va bosimiga qarshi ishdan olib tashlangan Ukraina bilan Baydenni tanqidchisi Tucker Carlson Rossiya prezidenti Putindan intervyu olgani haqida to'xtalib, uni 9 fevral kuni e'lon qilishini bildirgan edi va Carlson o'z so'zini ustidan chiqib 9 fevral kuni ushbu shov-shuvli asar intervyusini Twitter'da e'lon qildi. Endi o'sha intervyu davomida Putinni Tucker Carlson'ın savollariga bergan g'arb uchun xavotirli tus oladigan javoblariga yuzlanamiz. Putinni bildirishcha, Ukraina nomli mamlakat tarixda bo'lgan emas va unday xalqni o'zi yo'q. Ukraina Putinga ko'ra Stalin tomonidan asos solingan, Kiyev esa ruslarning tarixiy yeri sanaladi. Yaqin o'tmishga nazar solinsa, Putinni urg'u berishcha, bugungi ukrainaliklar yashayotgan zamin imperatritsa otshunos Yekaterina II davrida ham Rossiyaga qarashli bo'lgan. Hozirgi Ukraina zaminiga esa bu nom bolsheviklar tomonidan berilgan. Putinga ko'ra, Ukraina urushi ertami kechmi Kiyev bilan Moskvaning kelishuvi asosida hal qilinadi. Ammo bu kelishuv Vladimirlarning kattasini gaplariga ko'ra, muzokara stoli orqali amalga oshirilsa, Ukraina uchun ham, Rossiya uchun ham va Ukrainani qurollantirib turgan g'arb uchun ham manfaatli bo'ladi. Putinga ishonilsa, Ukrainada urush olovini yoqib Biden kechirilmas tarixiy xatoga qo'l urdi va endi u o'z xatosini tuzatishi shart. Shuningdek, Putin aytishicha, Amerika Qo'shma Shtatlari 2014-yilda Ukrainada davlat to'ntarish qilib, sababsiz mojaro boshladi. Keyin esa Qrimni Ukrainaga qaytarish masalasi o'rtaga chiqdi va Putinni qat'iy bildirishiga ko'ra, Rossiya Qrimni hech qachon hech kimga bermaydi. Uni Ukrainaga Moskva qaytarib beradi deb o'ylayotganlarni barchasi ahmoq. Putinni ta'kidlashiga ko'ra, u Zelenskiy bilan uchrashganida Vladimirlarni kenjasidan "Sen nima uchun hozir fashistlarni qo'llab-quvvatlamoqdasan? Axir sening buvang fashistlarga qarshi jang qilgan-ku" deb so'ragan. Biroq Putin Tucker Carlsonga Zelenskiyni javobini aytishni ma'qul ko'rmadi. Aytgancha, Putinga ishonilsa, Amerika Qo'shma Shtatlari hozir Rossiyadan ko'ra Xitoydan ko'proq qo'rqadi va ming afsuski Washington Pekin bilan o'zining aloqalarini ham uzish bosag'asida turibdi. Vladimirlarning kattasini Rossiyada qamoqda saqlanayotgan amerikalik jurnalist Evan Greshkovich masalasida Carlsonga javob berishcha, Rossiyaning Qo'shma Shtatlar oldidagi rahim shafqat limiti tugab bo'ldi va jurnalistni ozod qilinishi bu ikki davlat o'rtasida kelishuv asosida hal qilinadigan yirik masala hisoblanadi. Endi Rossiya va Qo'shma Shtatlarning kelajakdagi aloqalari haqida qisqacha. Tucker Carlson Putindan Washington bilan Moskva aloqalari haqida so'raganda Putin unga Oq uy bilan Kremlni do'st yoki bir-biriga dushman bo'lishi bu Oq uyni boshqarayotgan kishiga bog'liq deb javob bergan. Putinni aytishicha, uni kenja George Bush va Donald Trump bilan do'stona aloqasi bo'lgan. Putinga ko'ra, Ukraina aslida Iosif Stalinning qo'li bilan suniy tarzda shakllantirilgan davlat sanaladi. Va mana bugun o'sha suniy o'zini tarixiy ildiziga ega bo'lmagan davlat g'arbni ta'siriga tushib qoldi. Endi urushni yakuniy nuqtasi bo'yicha Putinni hal qiluvchi javobiga o'tamiz. Tucker Carlson Putindan axir siz Washingtonga qo'ng'iroq qilib, urushni to'xtatsangiz bo'ladi-ku, to'g'rimi deb savol beradi. Putin esa Carlsonga nuqtali javob qaytaradi. Vladimirlarni Moskvadagi katta vakilini aytishiga ko'ra, u Oq uyga bir qo'ng'iroq bilan urushni boshlangan kuni ham to'xtatishi mumkin edi. Biroq shu joyi borki, Washington buni qo'rqoqlik deb biladi. Putinga ko'ra u Oq uyga qo'ng'iroq qilib nima deydi? Ukrainaga bosh
boshqa qurol bermanglar. Rossiya bu qurollardan qo'rqadi deydimi? Yo'q. Amerika Qo'shma Shtatlari Putinga ko'ra shu kungacha urush davomida Rossiyani frontda mag'lub etishni imkoni yo'qligini tushunib yetdi. Biroq Washington o'zi qilgan xatosini qanday to'g'irlashni bilmayapti. Ammo Putinga ko'ra Ukrainada tinchlik ertami kechmi baribir qaror topadi va kelishuvga imkon boricha hamma tomon uchun yumshoq variantda erishiladi. Putinni Qo'shma Shtatlar hukumati va uni siyosati to'g'risidagi fikrlariga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari juda ko'p yillardan beri terrorizmga homiylik qilib kelmoqda va bunga isbot Rossiyada bor. Qiziq tomoni shundaki, Putin Washingtonni terroristlarni moliyalashtirayotgani to'g'risidagi dalillarni Qo'shma Shtatlar prezidentiga bergan. Biroq Oq uy bu terroristlarni muxolifat deb nomlagan. Putinga ko'ra Washington hech ikkilanmasdan terroristlarni ham Rossiya tepasidagi hukumatga qarshi shakllangan muxolifat deb nomlaydi va ularga shu niqob bilan pul qolaversa qurol ham beradi. Putinni Boltiq bo'yi davlatlari bo'yicha ma'lum qilishcha, Rossiyani Polsha yoki Latviyaga hech qanday hududiy da'vosi yo'q bo'lmaydi ham. Lekin Ukrainadagi vaziyatni yumshatish borasida Oq uy Kremlni bir necha bor aldadi va endi Washingtonga Moskvani ishonch qolmadi. Putinni Amerikaga maslahatiga ko'ra Oq uy bundan so'ng o'zini migrantlar bo'yicha va 33 trillion dollardan ortiq qarzi bo'yicha muammolar bilan shug'ullangani ma'qul. Kiyevni Washington endi tinch qo'ysa ham bo'ladi. Putinga ko'ra Gitler hatto bugun ham uni olqishlayotgan Kanada va Ukrainada yashamoqda. Maxsus harbiy operatsiyaning maqsadi esa o'sha fashizmni tomirigacha yo'q qilish. Bu gapga esa Bidenni ham Zelenskiyni ham tushungani aniq. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.